Alaykum, Humo telekanal nashrning muxlislari, qadrli opalar, ukalar, singillar. Bugun biz qush bozoridamiz. Qushlarimizni обзор qilishni boshladik. Ko'ring va zavqlaning. Xo'p, неразлучка larimiz. Jupi 250 ming so'm. Angorkalar donasi 100 mingdan. 170 ming jupi. Jupa. Aha. Oddiy papugaylarimiz 170 mingdan jupi. Amadinkalarimiz jupi 80 ming so'm. Malado'larimiz jupi 120 ming so'm. Оптом narxida 80 ming, 90 ming olyapmiz. Неразлучка larimiz. Malado'larimiz. Kimga zarur bo'lsa kelaverasizlar. Shulardan qilib beraveramiz. Maskalar. Tanishlar. Bu ham неразлучка lar. Farg'onamiz bozorga bugun неразлучка juda ham ko'p chiqdi. Sotmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat. Yoqqan bo'lsa like, подписка ni ayamasdan bosib, do'stlarga jo'natib kelaveramiz. Go.